kelishimga sabab bo'lgan mana dodamlar zargar bo'lganlar, ota tomonidan ham, ona tomonidan ham zargarlar surolasi bo'lishgan va shu kunga kelib faqat hozir men bu kasbni egalladim va bu kasbni davom ettiraman. Mani yoshlikdan bu kasbga juda qiziqishim katta bo'lgan. O'sha aqlim tanigan paytimdan o'sha simlardan, haqiqat narsalardan o'sha uzuklar, nimadirlar yasashga qobiliyat uyg'onish boshlagandi. Shu kasbga bo'lgan qiziqishim sababli 2007-yilda maktab tugatgandan so'ng Milliy hunarmandchilik va kasb hunar kollejiga o'qishga takmilni topshirganman zargarlik sohasi bo'yicha. O'sha kollejda dars beradigan birinchi ustozim meni Po'latov Rustam aka. O'sha Rustam akamga shogird tushdim. Va o'qishdan tashqari yana tushib, podbulli ustaxonalar bo'lardi. O'sha yerda zargarlik kasbini ham amaliy ham nazariy davom ettirish imkoniyati tug'ilgandi. Shunaqa qilib zargarlik kasbini o'rganish boshlaganman. Ertalab kelardim o'qishga, abitgacha o'qishda dars olardim, nazariy. Dars tugagandan so'ng uyga ketmas edimni, ustozimning ustaxonalariga tushib, ustozim bilan birga amaliy zargarlik hunarini o'rganardim. Bilimlarni chunki shu amaliyotda ko'proq o'tasiz, bilimingiz o'sishi yuqori bo'ladi-da, nazariy bilimga qaraganda, chunki his qilasiz. Qaysi metal bilan ishlayapsiz, nima qilyapsiz o'zi, qo'lingiz ushlab turganingizda o'sha metal bilan qo'lingizda metal turganini his qilib, o'zlashtirish qobiliyati ko'proq bo'ladi-da. Har bir hunarning o'z mashaqqati bor. Ammo zargarlar ko'pincha qimmatbaho metallar bilan ishlaganliklari uchun nihoyatda diqqatli bo'lishlari lozim. Jarayon katta sabr va mehnat ustiga quriladi. Shu zargarlarning ishi aytib o'tishimiz kerak, juda ham mayda ish hisoblanadi. O'sha ko'z nuri talab qiladi, bundan tashqari sabr talab qiladi. Juda ham kichkina detallar orqali, kichik naqshlar orqali o'sha insonlarga yoqadigan bir san'at namunalarini taqdim etish hisoblanadi va bugun zargarlar shunga harakat qilishadi. O'sha qandaydir bir nozik o'sha naqshlarni, nozik belgilarni kichik bo'lgan o'sha metalga singdirishga harakat qilishadi. Qandaydir metal o'sha insonning ko'ziga yoqadigan, uni bezab turadigan bir san'at asari vakillari hisoblanadi. San'at asarini o'sha taqdim etayotgan insonlar hisoblanishadi. Mahalliy brendlarimiz xalqaro zargarlik ko'rgazmalarida ishtirok etib kelishyapti va o'sha O'zbekistonda ishlab chiqarilgan milliy mahsulotlarimizni xorijlik xaridorlarga taqdim eta olishyapti. O'sha o'zlari tomonidan qilinayotgan harakatlar evaziga o'sha xorijiy mutaxassislar tomonidan e'tirof etib kelinmoqda. Zargarlik kasbini egallagan odamdan o'sha rassomchilik qobiliyati bo'lishi talab qilinadi. Yangi buyum yaratayotganda birinchi o'rinda tizmasini qog'ozga tushirib olish kerak-da, shakllantirib olish kerak qog'ozda qanaqa bo'ladi. O'shaning uchun rassomlik fani ham juda zargarlikka kerak bo'ladi va qiziqish bo'lishi kerak-da albatta zargarlik fani. Dodam aytardilar oldin juda zargarlik kasbi qiyin bo'lgan. Unaqa katta hozir sizlarga ko'rsatgan texnikalarim bo'lmagan, qo'l mehnatida bajarilgan va zargarlik mahsuloti tayyor bo'lguncha ko'p vaqtni olgan. Endi hozir zamonning zayli bilan aylanib kelib, hozir texnologiya aynan rivojlangan davrda yashayapmiz. Hozirgi kunda zamonaviy texnologiyalarni olib kelganmiz. Albatta, texnika olib kelgandan so'ng yana u texnikalarni ishlatishni bilish kerak. Olib keldingiz bo'lmadi, buning uchun bilim kerak. Bilim olish uchun biz ko'p chet el davlatlarida safarlarda ko'p bo'lamiz. Malaka oshirishga boramiz ko'p, turli xil chet el davlatlarda zargarlik ko'rgazmalari bo'ladi. Yasalgan mahsulot hamda texnika ko'rgazmasi bo'ladi. O'sha yerlarga borib shu texnikalarni o'rganamiz, o'zimiz kerakligini sotib olamiz, yasalgan mahsulotdan ko'ramiz. Mana yaqinda ham bahor oyida Italiyaga borib keldim, Rimga. Xuddi ham zargarlik ko'rgazmasi bo'ldi, hamda texnika ko'rgazmasi bo'ldi. O'tdi ham ko'rdi, o'tdigilar Yevropadagi zargar ustalar bilan tanishdi, o'tdigi ustaxonalarni ko'rdi, yasalgan mahsulotlarni ko'rib, fikr almashib, ko'p bilimlar bilan qaytib keldi, ya'ni Toshkentga. Bilasizmi, bizani sharq zargarlari bilan Yevropa zargarlari o'rtasida qanaqa farqlar bor ekan? Bizda qanaqa xususiyatlar bor, ularda qanaqa narsalar bor? Endi bizda sharqona yo'nalishda bo'lganimiz uchun bizda ko'proq milliylik
Başka özümüzden mintaqamız ya, Orta Osiyo'ya xos bo'lgan tilli taqim chog'li bizda urf bo'lgan. Endi Yevropada zebegardan bilay uzunligi unaqa Yevropada urf emas. Siz mana shu har ikki tana anani birlashtirib nimalar deyarishga harakat qilasiz? Albatta, bizda hozirgi kunda mana Yevropa dizaynerlari hamda o'zimizdan dizaynerlar, turk dizaynerlar bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Ushlarni masalan milliy bilan Yevropani uyg'unlashtirib, har xil zargarlik buyumlari taqinchoqlar yaratamiz va xaridorlarga taqdim etamiz. Bu ma'qul kelyapti hozirgi kunda. Chunki yana hamma zamonaviy bo'lgisi keladi, hamma anu brendlar taqish keladi, hamma anaqa bo'lgani uchun. Zar qadrini zargar biladi. Hunarmand kichik metalga zeb berar ekan, uni nihoyatda ehtiyotlaydi. Bitta buyumni tayyor holga keltirishda juda ko'p mehnat qiladi. Biz bunga aynan zargarning ustaxonasidagi jarayonlar orqali guvoh bo'ldik. Ushbu jarayonning avvali tilla buyumlarni qoliplarini tayyorlashdan boshlanadi. Biz avvalambor qoliplarni tayyorlab olishimiz kerak. Mahsulot yasashdan oldin. Shu qolipdan keyin quyadigan joyimizni olib chiqib tilliga aylantiramiz buni keyin. Shag'am bu bir 50-60 gradusda erib tushib ketadi bu. Buni gips holatiga ko'mamiz. Gipsga ko'mganimizdan keyin qizdirganimizda ichida bu shag'am erib tushib ketib, ichida bo'shliq hosil bo'ladi gips ichida. Bu gips ichiga keyin tillani quyamiz. Quyganimizda bu bo'shliqqa tilla oqib kirib, o'rnini to'ldiradi. Misol uchun bu uzundan 50-60 ta kerak bo'ladigan bo'lsa, misol uchun doimiy foydalanishga yaxshi, chunki qolipimizni qolipni olgandan keyin buni o'sha maxsus archa sifatida terib qoliplarimizga uni pechkada qizdirganimizdan keyin o'zini oqib chiqib ketadigan teshigi bo'ladi. O'sha yerdan bu qoliplar shag'amlar oqib chiqib ketadi hammasi. Va bo'sh joy hosil bo'ladi gips ichida. Oldin bunaqa apparatlar bo'lmas edi, hammasi qo'lda, deyarli qo'lda bajarilardi. Yasamoqchi bo'lgan mahsulotimizni shakllari ko'pincha o'zgarib ketardi. Doimiy bitta ikkisi bo'lmas edi. Endi bu apparat yordamida ovotgan qoliplarimiz doimiy bir xil ravishda chiqadi. Fasoni bizilmaydi hech qanaqa, chunki bu yerda hammasini kompyuter boshqaradi. Shu sababli sifat darajasi yuqori bo'ladi bunda ishlasa u. Bu uskunada ishlash uchun mutaxassisda qanday ko'nikmalar bo'lish kerak? Bu apparatni ishlash uchun biz o'zimiz chet el davlatlarida ko'p bo'lganmizda malaka oshirib, har xil ko'rgazmalarda ko'p qatnashib, shu chet eldan o'rganib kelganmiz bu apparat ishlatishni. Hozirgi kunda men o'zim o'rganib kelib, keyin shogirdimga o'rgatdim. Va shogirdim hozir shu texnikada o'zi muntazam ishlayapti, bir 6 oydan beri ishlayapti. Hozir yaxshi mutaxassis bo'ldi-da, qolib qo'yish bo'yicha. Bu yerda hamma modellarni nomer qilib qo'yganmiz. Maxsus o'zini nomer bo'yicha olib, qolipimizda bo'lsa, olib ishlatamiz. Agar qolipimizda bo'lmasa, bu yerda mana bunaqa rezinka qolipimizdan olib, bu apparatda quyib, qolipni mana qilib chiqazib olganimizdan keyin, buni mamuskun orqali razmer qilinadi. Chunki ayollarimizdan qo'li har xil-ku, 17,5, 18, 19. Bu moslamada kerakli razmerda qo'yganimizdan so'ng uzunlarni teramiz. Quyish jarayoniga tayinlanadi bu yerda. Mana hozir buni ham bir ko'rsatib beramiz. Shu shaklda nechta misol 50 ta 60 ta uzugimiz bo'lsa, sig'uncha pastga qarab terib chiqamiz. Buni qoliplarni terib olganimizdan so'ng, bu qo'yib va bunga maxsus ustiga g'lobini o'rab turib gips vositasini quyamiz bunga. Bunga gips vositasini quyib bo'lganimizdan keyin, so'ngra bu qotadi. Bir 2 soatlarda qotgandan keyin tegirli rezinkani olib tashlaymiz. Tegirli rezinkani olganimizdan so'ng, mana tergan o'qimiz bu yerda hosil joyi qoladi. Bu yerdan mana qoliplarimiz oqib tushib ketadi va gips ichida shakllanib qolib o'rnini shakllanadi. Salkam 800 graduslik yuqori harorat va 8 soatlik tillani qolipga qo'yish. Bu nihoyatda nozik jarayon. Negaki undan oldingi barcha ishlar to'g'ri bajarilgan bo'lishi lozim. Birgina xato tufayli qolipga qo'yilayotgan metal ko'ngildagidek chiqmasligi,
bu jarayonlarni yana boshdan boshlash deganim. Ha, bu asosan ishlaydigan xonamiz shu bo'ladi. Asosan nano ha, bu pechkalarimiz qoliblarni qizdirib kuyish uchun tayyorlanadi. Qoliblarni qizdirib kuyib bo'lganimizdan so'ng bu texnikamiz yordamida hammasini bitta yuvib olamiz qoliblarimizni. Va mana moslamamizni tozalab keyin narigi ustaxonamizga olib chiqib hammasini bitta ko'rib chiqamiz. Yaxshi kuyilganmi yo'qmi? Nima sifatini nazorat qilib, so'ngra sayqallash jarayoniga o'tkazamiz. Hozir bu ustaxonamizni shovqin bo'ladi asosan bu yerda. Texnikalarning ovoziga e'tibor bermaysizlar. Ham shovqin, ham issiq. Boyagi qoliblash xonasidan chiqqan modellarimizni bu apugimizga joylaymiz. Archa sifat, archa yo'nalishda terib turib va pechkaga qizdirishga qo'yamiz. Bu yerda hozir bizda 772 gradus qizdirib beradi. Kamida 7-8 soat shu gradusga tushish kerak. Bu qolipimiz pechkada qizib, gipslarimiz singib olish kerak. Bu qizib olgandan keyin so'ngra mana bu vositamizni buni ichiga tilla metalni quyamiz. Quyib, keyin suv tushiga qo'yamiz. Bu suv olgandan keyin bu texnikamiz yordamida yuvib quyilgan holatini va narigi xonamizga olib chiqib hammasini kesib aralab zagidovkani boshlaymiz. Quyilgan qolipimiz bu holatda aslida bu holatda bo'ladi. Bu holatda bu moykamizga kirgizib gipslarni yuvib olamiz. Yuvib bo'lgandan keyin mana shu holatga keladi. Albatta, buni ichidagi tillalar gips tushib ketgandan keyin bu qolipini bo'tta-bo'tta qoladi bu. Ichidan tillasini ajratib olamiz. Gipslardan tozalab beradigan apparatimiz bu. Chunki buni ustida gips qoplab olgan bo'ladi. Maxsus gips bo'ladi, u ham Amerikadan keltiriladi. Narigi xonadan olib chiqilgandan so'ng quyilgan tilla buyumini bu yerda o'tirib hammasini kesib chiqiladi. Qolipdan alohida ajratiladi. Bu paytda tillalarni o'ziga shikast yetmaydimi? Yo'q, buni maxsus o'zini tayoqchalari bo'ladi. Shu tayoqchalardan kesiladi. Shuna qilib kesib hammasini ajratib chiqiladi. Boya qolipini ko'rdingizmi mana? Xuddi shuning o'rnida mana shuni qilib qoladi-da. Aytingchi, qancha miqdorda metal quyilsa ham, u sof holatda xuddi shu miqdorda saqlab qolinadimi? Ko'p miqdorda quyilgani sababli tillada qisman yo'qotish bo'ladi. Chunki buning ichida tillamizdan tashqari kumushimiz bor, misimiz bor va qo'shimcha qo'shilgan mahsulotlar bo'ladi. Qizdirilganining hisobiga yaratilayotgan azgina qisman yo'qotishlar bo'ladi. Mana shu qolipimizni shunaqa etapgacha olib kelamiz. Ko'rib turganimizdek jarayonlar qizg'in, ammo juda mashaqqatli. Shu o'rinda bu qadim hunarning tarixiga to'xtalsak, miloddan avvalgi 1000 yillikda Xorazmda bu hunar turi rivojlangan. Keyinchalik Buxoro, Samarqand, Toshkent, Qo'qon, Shahrisabzda ham ravnaq topdi. Bu hududlar ustalari yasagan zebu ziynat buyumlari nihoyatda mohirlik bilan ishlangan. O'zbekiston o'zi qadimdan zargarlik san'ati rivojlangan o'lkalardan biri hisoblangan va tarixda aynan O'zbekistonimizda bir necha hududlarni o'zini zargarlik maktablari shakllanib kelgan va bugungi kungacha bu maktablarni o'zini an'analarini ko'rishimiz mumkin. Bugun O'zbekistonda sanoat rivojlanyapti. Va o'sha sanoat doirasida zargarlik an'analarini o'sha jipslashtirgan holda, ularni uyg'unlashtirgan holda bugun bir qator korxonalarimiz o'sha o'zlarini zamonaviy ishlarni ishlab chiqarishmoqda. Va aytib o'tishimiz kerak, bugun O'zbekiston o'sha qimmatbaho metal qazib chiqarishda dunyoning yetakchi mamlakatlaridan biri hisoblanadi. Ushbu salohiyatimizdan kelib chiqqan holda albatta biz o'sha qimmatbaho metallardan zargarlik buyumlarini yasab, u dunyoga taqdim eta olishimiz kerak, import o'rnini bosa oladigan milliy mahsulotlarimizni tayyorlay olishimiz kerak bo'ladi va bugun korxonalarimizni zimmasiga shu vazifa yuklatilgan.
Aynı paytda O'zbekistonda zargarlik sanoati keng darajada rivojlanmoqda ve bunun raqobatini ham biz ko'rib turibmiz. Bu yil, aynan 2023-yilda O'zbekistonda ilk bora O'zbek Jewelry Fair 2023 xalqaro zargarlik ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Ushbu zargarlik ko'rgazmasida 10 dan ortiq davlatlardan 29 dan ortiq o'sha korxonalar, xalqaro brendlar ishtirok etishdi. Bundan tashqari mahalliy 40 dan ortiq korxonalar o'zlarining mahsulotlarini taqdim etishdi. Ushbu zargarlik ko'rgazmasida 3000 dan ortiq xaridorlar kelib, o'sha zargarlik buyumlari bilan tanishdi va bir narsani aytib o'tish kerak, ularni taqqoslash imkoniyati bo'ldi. Ya'niki, ko'pchilik aytadi, xorijning zargarlik buyumlari yaxshiroq, masalan, dizayni yaxshi yoki bo'lmasa probasi yaxshi deyishadi, lekin ular ko'rishyaptiki, bugun o'sha O'zbekistonda zargarlik buyumlarini o'sha asllik darajasi bo'lsin, dizayni bo'lsin yoki bo'lmasa uni o'sha o'ziga xosligi bo'lsin, aslo xorijnikidan qolishmaydi. Bu kasb haqida eng birinchi gapirilgan gapligi ota-onamning ham va dodamlarning ham gaplari halol bo'lgan bolam deganda birinchi o'rinda. Chunki bu zargarlik kasbini hamma ishlashi mumkin. Hamma ham o'rgansa qo'ldan kelishi mumkin, lekin davom ettirib ketib, shu zargarlik kasbidan ishlaganingizdan tabiiyki daromad qilasiz, foyda topasiz. Shu foyda yuqish uchun zargar odam halol bo'lishi kerak. Chunki tillani sof tillarga qo'shilgan tarkibida o'zimiz kumush metallar bor. O'shalarni ko'proq qo'shib olib, ko'proq foyda qilishingiz ham mumkin-da, o'z aslida. Lekin u o'z diningizga ham to'g'ri kelmaydi, halol ham bo'lmaydi. Shuning uchun zargar odam o'sha payt aytganlar do'lamlar, halol bo'lgan bolam, o'shanda hamma narsaga erishasan va niyating to'g'ri bo'lsin deganlar. Eng katta anaqalari menga darslar shu bo'lgan va o'shani mahkam ishlaganman. Niyat to'g'ri qilib, shu paytgacha mana halol ishlab, xudoga shukr, shu kasbim orqasidan juda ko'p yutuqlarga erishib kelyapman. Masalan, birinchi yasagan narsangizdan bu yutuqda, birinchi bo'lib nima yasagansiz qo'lda? Keyinchalik nimalarga o'tdingiz, qanaqa hajmlar oshdi? Yani birinchi bo'lib shu ustozim Rustam aka bilan, Polat Rustam aka bilan o'sha ustaxonalarda bitta uzuk yasaganmiz, qo'l mehnati orqali. Onaxonlarni taqchari 5 ko'z degan uzugimiz bo'lardi. O'shani birinchi kun yasaganman, yasab va bitgandan so'ng shu onamlarga olib hadya qilganman. Birinchi mahsulotimni. Endi onamni tabiiyki onalar bilasiz, farzandini shunaqa yutuqga erishgandan xursand bo'lib, ko'zlari yosh kelgan, duo qilishgan. Har yangi model chiqsa, yangi modelni har safar yangilab turaveramiz. Chunki birinchi navbatda onamizga beramiz, onamiz saqib xursand bo'ladi. Yangilikni birinchi navbatda onamizga ulashamiz. So'ngra ayolimizga. Hozir 3 nafar farzandim bor. Kattasi Umar, o'rtanchi qizim Habiba va kenja toyimiz Muhammad ismli farzandlarim. Endi farzandlarimizni bu sohaga qiziqishi endi hali ular yosh. Qiziqish bo'lsa albatta davom ettirishni xohlayman, chunki zargarlik kasbi juda insonni to'g'ri yo'lga yurishga chorlaydi. Birinchidan, ikkinchidan halollik, uchinchidan ozodachilik va xushmuomalalik. Keyin o'z aslidan olib qarasa zargar odamga ko'pchilik havas keladi. Shu tomonlari. Endi nasib qilsa, qiziqish bo'lsa, men xohlayman davom ettirishni. Zargar odamga ko'pchilik havas keladi, lekin uni orqasida qancha mashaqqat bor. Albatta, albatta. Zarqadini zargar bilan bekor yetishmaydi. Shu naqol bor xalqimizda. Shu zargarlik kasbini mashaqqati o'zi asosan yasalgan mahsulotni orqa tomonda turadi. Endi bu tayyor mahsulot tayyor qilinishga juda ko'p mashaqqatimiz bo'ladi. Birinchidan shu asabiylash holatlari ko'z nuri ketadi yillar davomida. Juda mashaqqati ko'p. Mahsulotimiz bitgandan keyin hamma charchoqlarimiz esidan chiqib ketadi. Yo, zargarni hozir sanoat darajasiga chiqqanda xato qilishga haqqi yo'q. Chunki hozirgi kunda tilla mahsuloti o'zi qimmatbaho. Bitta mahsulot yasashdan oldin uni birinchi o'rinda asllik darajasini tekshirib olish kerak. So'ngra ishini boshlash kerak. Ishini boshlagandan so'ng qanaqadir xatolik bo'lib qolsa yoki qanaqadir metal bilan ishlaganda har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Metal sinib ketishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Agar sinib ketadigan bo'lsa, yana boshqatdan yasash kerak. Chunki zargarlik mahsulotini yasagandan so'ng tabiiyki bozorga kirasiz. Bozorga kirganingizda o'ta raqobatchilar bor. Raqobatsiz ish bo'lmaydi. O'sha raqobatchilarning oldida ham o'zingizni imijingizni, o'zingizni brendingizni ushlab turishingiz kerak-da.
Bunun için ilacı var ki, cüde sinçik oluyor bile. Mahsul dengi seçkere, etibarlı oluyor ki cüde. Hata oluyor olsa, hatanı toktatı başlayana başlayışkere. Hatanı aldığını alışkere. Biz yukarıda zargarlardan katta sabır, sinçkovlik, dikkat talep etilishini guvohi bo'ldik. Bugungi qahramonimizning aytishicha, zargarga bu xususiyatlarining o'zi kamlik qiladi. Bizga katta yordam berayotgan O'zbek zargar sanoati uyushmasi hamda hunarmandchilik uyushmasi bizga katta yordam berishyapti va qo'llab-quvvatlashyapti. Bu tashkilotlar sababli biz ko'p ko'rgazmalarda qatnashyapmiz va chet elda bo'ladigan ko'rgazmalarga ham boryapmiz. Hozirgi kunda qo'limda 9 ta shogirdim bor. 9 ta shogirdim bilan shu zargarlik sohasini shogirdlarimga o'rgatib, shu kasbni davom ettiraman. Bu kasbga kirib kelib, bu yerda erishgan yutuqlarim davlat tadbirlarida shaxsan o'zim yasagan mahsulotlarim bilan ishtirok etdim. O'tdi va nufuzli o'rinlar, sertifikatlar ko'p olganmiz. Mana oldingi yil Buxoroda bo'lib o'tgan zargarlik va zardo'zlik festivali bo'ldi. U har 2 yilda bir marta bo'ladigan festival. O'shanda 154 ta davlat adashmasam, 154 ta davlat ichida nufuzli 2-chi o'rinni oldim. Hamda shu sertifikat, qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlashdi. O'zbekistonda ilk bor birinchi marta zargarlik ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Yaqinda may oyida o'sha yerda ham o'zimizdan yasagan mahsulotlarimiz bilan ishtirok etdik. U yerda ham juda ko'p zargarlar, mahalliy zargarlar va xorijdan kelgan zargarlar ham qatnashdi. U yerda ham nufuzli yaxshi o'rinlarni egallab, o'sha chiroyli ishtirok etgan uchun sertifikatlar bilan taqdirlashdi. Hozirgi kunda juda ko'p sertifikatlarimiz bor, juda ko'p davlat tadbirlarida qatnashganmiz, xususan mana Tojikistonda bo'lgan davlat tadbirlarida qatnashganmiz va o'zimizni termizda, Turkiyada, Italiyada, Hindistonda juda ko'p mamlakatlarda bo'ldik. Asosan shular taklif berishadi bizga. Biz bu takliflardan xursand bo'lamiz albatta. Va o'zimiz yasagan mahsulotlarimiz bilan qatnashamiz. Tadbirlarga qatnashdan asosiy maqsadimiz mana hurmatli prezidentimiz zargarlik sohasiga ko'p e'tibor berdi-da, mana mana shu bir 4-5 yil ichida zargarlik sohasini rivojlantirish uchun bizga juda ko'p sharoit yaratib berdi. Biz bundan juda minnatdormiz va bu yaratib bergan muhtaram prezidentimizdan yaratib bergan sharoitlar bilan biz O'zbekistonning qazilma boyligimizni dunyo miqyosida olib chiqishga harakat qilamiz. Bugungi kunda o'zbek zargarlarga ko'plab imkoniyatlar yaratib berish, ularni erkin faoliyat olib borishini ta'minlash va nazorat qilish uchun O'zbekiston zargarlik sanoati uyushmasi faoliyat olib bormoqda. Tashkil etilganiga uzoq yillar bo'lmagan, ammo harakatlar anchayin samarali. O'zbekistonda ayni paytda o'sha oxirgi yillarda zargarlik sohasida olib borilgan islohotlar natijasida ko'pgina to'siqlar olib tashlandi. Bugun ular bemalol faoliyat yurita olishadi. Hattoki 2023-yil prezidentimizni Namangan viloyatiga tashriflari davomida bir korxona vakili aytib o'tdilarki, rasmiy ishlagan holda ular turli xil imtiyozlarga ega bo'lishi mumkin. Bundan tashqari o'sha ko'ngli ham xotirjam bo'lib ishlaydi. Bundan tashqari ishchi o'rni yaratgani yoki mahsulotini eksport qilgani uchun turli imtiyozlar berilgan. Oddiy misol, 100 tadan 300 tagacha ishchi o'rni yaratgan zargarlarga qimmatbaho metallarni olish uchun 1%lik chegirma taqdim etiladi. Bu 1%lik deganim aslida kichik raqamdek tuyulishi mumkin, kichik sondek tuyulishi mumkin, lekin bu qimmatbaho metallarning narxi bilan taqqoslanganda anchagina katta chegirmalarga aylanishi mumkin. Bundan tashqari ularni o'sha xorijdagi xalqaro ko'rgazmalarda ishtirok etish uchun stand xarajatlari davlat tomonidan subsidiya qilib to'lab beriladi va shu orqali zargarlar o'zlarini ko'rsatishlari imkoniyatlari oshib bormoqda va ular shunga qarab ishlashmoqda. Umidjon zargar bugun kasbidan baxtini topib, oilasining farovonligini ta'minlayotgan baxtiyor hunarmandlardan. Qo'lga kiritgan yutuqlari ham bu hunarni chuqur egallagandan dalolat. Yosh bo'lishiga qaramay, bugun o'z ortidan shogirdlarini ham ergashtirib, hunar sirlarini ularga o'rgatib kelmoqda. Men hozirda 11-chi sinfda o'qiyman. Bo'sh vaqtlarimda maktabdan so'ng shutga kelib hunar o'rganaman. Asosan ta'til vaqtlarida shu ishga mukammal fikrimni qarataman.
Birinchi mahsulotimni ustozim orqali, ustozim shu o'rgatganlardan keyin ota-onamga yasab bergan birinchi mustaqil ishim ota-onamga uzuk yasab berganman. Shunda bilganmanki, men shu hunarni eplab ishlab ketishga ko'zim yetgan ustozim orqali. Ko'p asosan bizga beradigan maslahatlari har birta yasayotgan uzugimizni xuddi o'zimizga yasagandek, o'zimizni uydagilarimizga yasagandek qilib mehr bergan deb ko'p aytadilar. Kelajakda shu ustozimga o'xshagan yaxshi zargar bo'lib yetish niyatim bor. Yoshligimda zargarlikka qiziqqanman ancha. Keyin o'zim o'ylab ko'rganman. Zargarlikka qo'lim kelarmikan deb ustozimni qidirib kelganman, ojonimdan kelganman. Birinchi kelganimda juda ham qiziqarli edi. Ish boshlanganda ko'rindi qiyinchilik bor deb. Kelganimda birinchi ishim egullash bo'lgan. Men ko'p gap eshitganman unda. Noto'g'ri qilsan deb, ichini egollash tekis solish kerak deb, ego tekis tushagin deb ustozimdan eshitganman shuna gaplarni. Birinchi o'zigim yasaganim nikoh o'zigi bo'lgan. Keyin vot sekin-sekin o'zimni ustimda ishlayapman. Bilmagan narsalarimni so'rab ustozimdan ishlayapmiz. Bu orqali ota-onamni roziligini olaman. Ota-onam roziligini olib, mana shu kasbim orqali oila qurdim. Yurtimizga, xalqimizga nafsimiz tez uchun halol rizq topish uchun shu kasbni o'zi tanlaganman va shu kasbni davom ettirib kelmoqchiman. Oldinda xudo xolisi rejalar juda katta. Shu zargarlik sohasini sanoat darajasiga olib chiqib, katta-katta zavodlar qilish niyatlarim bor. Xudo xolisi rejalarim bor va bularni xudo xolisi qilamiz, amalga oshiramiz. Bular hammasi amalga oshishiga sababchi shu yurtboshimizni bizni zargarlik uchun chiqazotgan farmonlari va e'tiborlari bilan shunaqa darajaga kelyapmiz. Xudo xolisa ishonchlarni oqlab, milliy brend darajasiga olib chiqib, butun dunyo taniydigan brend yaratish niyatimiz bor, oldinda shunaqa maqsadlarimiz bor va eksportlarga yo'l qo'yish rejamiz bor. Xudo xolisa ularni ham yo'l qo'yib, shu davlatimizga nafimiz, foydamiz tiyadigan inson bo'lish kelajakdagi rejalarimiz. Zargarlik amaliy san'atning eng mashaqqatli va go'zal yo'nalishlaridan biridir. Umidjon zargarning aytishicha, yaratilgan taqinchoq egasiga ma'qul bo'lib, uning ko'nglini ko'tarsa, hunarmand uchun eng katta baxt shu. Mehnatning e'tirofi ham uning xalqqa ma'qul bo'lishidadir. Demak, o'tkazilgan vaqt besamar emas. Biz yurtimiz zargarlariga go'zallik yaratishdan aslo tolmang deymiz.